darsimiz davomida adaptatsiya va amplifikatsiya haqida gaplashamiz demak birinchi galda mana bu yerda adaptatsiya deb yozib olaman adaptatsiya bu sezuvchi retseptorlarning vaqt o'tishi bilan tashqi ta'sirga ya'ni stimulga nisbatan javob reaksiyasining susayib borishi demak bu adaptatsiya deyiladi ya'ni moslashuv ikkinchi so'zimiz esa bu amplifikatsiya demak amplifikatsiya deb yozib olamiz bu esa aksincha kuchayishi degani demak birinchi galda adaptatsiya haqida gaplashamiz demak bunda regulyatsiya demak regulyatsiya susayadi demak mana bu belgini qo'yamiz misol tariqasida aytishim mumkinki mana bu yerda keling qo'limizni tasvirlaymiz aytaylik mana shu qo'l panjamizni stol ustiga qo'ydik ya'ni unga nisbatan bosim berilyapti chunki bizning qo'limizning og'irligi evaziga biz mana shu stol ustiga qo'limizni qo'ydik va mana shu og'irlik kuchi evaziga endi bosim retseptorlari qo'zg'aladi ya'ni bizning qo'limizda mana bunday demak bosim retseptorlari bor va ular qo'limizning o'z og'irlik kuchiga nisbatan demak ular qo'zg'aldi va mana shu yerda endi harakat potensiali hosil bo'lib mana shu nerv impulsi bosh miyaga tomon yo'naladi demak mana shu holatda biz bosimni his qildik lekin ma'lum bir soniyadan so'ng mana shu bosimni biz his qilmay qo'yamiz xuddiki bizning qo'limiz stol ustida shunchaki turibdi yoki turganini ham sezmay qolamiz bunda mana bu yerda keling uh, bosimni his qiluvchi retseptorni tasvirlaymiz demak mana shu retseptor va uning aksoni mana nihoyat aksonning terminal qismi ya'ni oxirgi qismi mana bu yerda ajratib qo'yaylik va mana bu yerdagi qismlar endi biz mana shu reseptorga bosim beramiz ya'ni qo'limizning og'irlik kuchi ta'sirida bosim hosil bo'ldi va bu hosil bo'lgan bosimni sezgan mana bu reseptor ma'lumotlarni ya'ni nerv impulsini harakat potensialni demak miyaga tomon yo'naltiradi demak mana miyamizda ma'lumot paydo bo'ldi lekin ma'lum bir soniyadan so'ng mana shu bosimdan kelayotgan mana shu kelayotgan kuchni ya'ni bosim kuchini biz his qilmay qo'yamiz va oxir oqibat miyaga ham mana shu impuls bormaydi bu Bo albatta bir necha soniya ichida hosil bo'ladigan yani, adaptatsiyadir endi keling mana bu ikkinchi holatga o'tamiz ya'ni amplifikatsiyaga bu hodisa ham juda ham muhim ya'ni bunda regulyatsiya aksincha oshadi de. demak regulyatsiya bu yerda regulyatsiyani yuqoriga ko'tarib qo'yamiz xo'sh bunga misol sifatida nimani keltirishimiz mumkin mana bu yerda keling foto retseptorni tasvirlab olaylik demak mana bizning foto retseptor va u yorug'likka nisbatan demak ta'sirchan va yorug'likni qabul qilib uni nerv impulslarga aylantiradi buning uchun uning ichida ma'lum bir modda bor va u modda ikkiga ajraladi yorug'lik ta'sirida va u moddalar ham yana shuningdek keyingi holat hodisalarga duchor bo'ladi va shu tariqa nerv impulsi ya'ni harakat potensiali hosil bo'ldi va bu harakat potensiali o'zidan keyingi hujayraga tomon uzatiladi aytaylik u hujayralar demak ikkita bo'lishi mumkin ya'ni bir vaqtda bu ikkitalar ikkita hujayraga bir nerv impulsini uzatadi va ular ham yana o'z navbatida boshqa hujayralarga va mana shu tariqa miyaga tomon birgina yorug'lik nuri kuchaytirilgan holatda yetkaziladi demak bunda amplifikatsiya hodisasi ro'y berar ekan endi birinchi holatga yana bir bor qaytamiz ya'ni adaptatsiyaga bu yerda muhim jihati adaptatsiyaning ma'lum bir sezgilarga nisbatan adaptatsiyaning shakllanishi juda ham muhim chunki bu holatda mana bu retseptorlarning o'limi kuzatilishi mumkin agarda ularda adaptatsiya shakllanmasa masalan og'riqni olaylik mana bu yerda keling og'riq deb yozib olaman bu retseptor o'rnida endi ya'ni bosimni his qiluvchi retseptorning o'rnida og'riqni his qiluvchi retseptor bor deb o'ylaymiz va unga nisbatan demak og'riq sezgisini beruvchi kapseitsin moddasini beramiz demak mana bu yerda yozib olaman kapseitsin moddasi ya'ni achchiq bir tarkibidagi mana shu modda ta'sir ko'rsatyapti mana bu retseptorga va endi bu yerda mana bu kapsetsinig ta'siri juda ham yuqori bo'lib ketsa unda bu hujayraning o'limiga ham olib keladi va shuningdek bosh miyamizning ichida ma'lumotlar qalashib ketadi demak birgina adaptatsiya yo'li orqali biz mana shu moddalardan kelayotgan ta'sirni kamaytirishimiz mumkin